Assalomu alaykum, tog'ay, yaxshimisiz? Sog'lik. Qandaysiz? O'rtam suhbat bo'yicha kamera yozilyapti. Charchagan ichkilik bo'lmaganmi sizda? Bo'lgan. Bo'lgan. Bitta masofadan turib turib uxlayverasizmi? Yo'q. Nimaga? Masofadan. Uchidagisini qo'ying, andarazisini keyin uxlayman. Mayli, o'qing. Masofadan uxlash iloji yo'q. Vaqtimiz kamda. Boshqa haydovchi bilan gaplashaylik. Men sizni vaqtingizni o'tganman, men yaxshi bilan gaplashyapman. Bo'ldi, ketaver mayli. Uchidagi bor-ku o'zi, to'g'rimi, yo'qmi? Yo'q, bu endi kamda bir hamma joy. Men so'rayapman. Yo'q, mayli. Nima mayli aka? Men sizdan bir noqonuniy narsa talab qilganim yo'qmi? Yo, siz ona xuddi mensimagandek mayli ketaver deyapsiz hozir. Nima deylik? Yo, nima deganingizni aytyapman-ku sizga men. Bo'lsa bersin, bo'ldi uxlayman. Bo'lgan ichkilik. Masala yo'q.